Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, shahar hokimiyati, Milliy gvardiya hamda boshqa tashkilotlar hamkorlikda sog'lom turmush tarzini targ'ib qilishga qaratilgan 5000 qadam aksiyasini o'tkazishdi. Unda ichki ishlar organlari xodimlari, qolaversa poytaxtimizning barcha tumanlaridan kelgan oddiy fuqarolar yakka yoki oilasi bilan birgalikda jamoa bo'lib ishtirok etishdi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, haftada atigi 2,5 soat jismoniy faol bo'lish erta o'lim holatlarini 28%ga, yurak kasalliklari ehtimolini 20%ga kamaytiradi. Ya'ni haftada kamida 150 daqiqa jismoniy faol bo'lgan insonlar kamroq harakatlanadiganlarga qaraganda sog'lom hisoblanadi. Bu tadbirga 20 mingdan ortiq mana Toshkent shahrida yashayotgan fuqarolarimiz hozir qatnashmoqda. Fuqarolarimizni hammasini ko'rib turibsiz, kayfiyatlari juda ham yuqori darajada. Bular ko'proq bunaqa tadbirlik bo'lishini xohlashyapti. Albatta, bu tadbir juda ham bizni fuqarolarimizga foydali. Bunaqa tadbirlarda ko'proq tashkillashib o'tishga harakat qilamiz. Nafaqat 5000 qadam, o'zi umuman olganda bir kunda inson 10000 qadam kamida yurishi kerak. Agar sport bilan shug'ullanmasa, shu 10000 qadamni yurishini o'zi inson uchun juda ham foydali. Ortiqcha vazinlarni ketishiga, qonning sistem aylanishini yaxshilanishiga, undan tashqari har xil organizmdagi toksinlarni chiqib ketishiga yordam beradi. Bu marafonni tashkil etilishi keyinchalik ham fuqarolarimizda marafon tashkil etilmasa ham o'zlari shu narsani kundalik hayotiga tatbiq etilishiga o'ylaymanki turtki bo'ladi. Uyushtirilgan har qanday marafonlarda biz aktiv ishtirok etamiz. O'zimiz, mahalla aholilarimiz bilan. Bunday marafonlardan tashqari ham o'zimiz mahalla miqyosida ham bunday anaqa 5000 qadam shunga o'xshash tadbirlarni uyushtiramizda har doim mahallamiz aholilari bilan qatnashib turamiz. Bu safar kim bilan ishtirok etyapsiz? Bugun mahalla xodimlarimiz bilan hamda mahallamizda yashayotgan yashovchilarimiz bilan birga keldik. Ular ozgina bizdan oldinroq o'tib ketishdi. Shular bilan hozir biz bugungi 5000 qadam marafonida ishtirok etyapmiz. Salomatlik sari 5000 qadam yarim marafoni ko'rib turganingizdek davom etmoqda. Yurtdoshlarimiz unda faol ishtirok etishyapti. Bugun soat ertalab 11:00 dan Shimoliy vokzaldan boshlangan ushbu marafon Humo Arena muz saroyigacha davom etishi reja qilingan va o'sha yerning o'zida g'oliblar taqdirlanadi. Bundan tashqari yashil makon umummilliy loyihasi doirasida daraxt ekish tadbirlari ham tashkil etiladi. Shuni barchasi bo'lib o'tganidan so'ng tadbirning yakuniy qismi sifatida dabdabali konsert dasturi ham namoyish etilishi ko'zda tutilgan. Qatnashuvchilar birin-ketin marafon finish chizig'iga ham yetib kelgach, Humo Arena oldida taqdirlash marosimi tashkil etildi. Yosh kategoriyalari bo'yicha eng faol erkak hamda ayollarga tashakkurnoma va qimmatbaho sovg'alar topshirildi. Necha yoshsiz? 8. Qalay bo'ldi? Yaxshi. Qiyin bo'lmadimi? Yo'q. Xursandmisiz? Nimalar berishdi? Yaxshi niyat bilan ana shu sport tadbirida bayramda ko'rilgan diplom berishdi. Rag'batlantiruvchi mukofotlarimiz bor. Diplom berishdi. Kim bilan keldingiz o'zi? Oyim bilan. Oyim oxiriga qoldi, men oyimdan birinchi kelgandim. Taqdirlash marosimidan so'ng yashil makon umummilliy loyihasi doirasida daraxt ko'chatlarini ekish tadbiri ham o'tkazildi. Jami hisobda marafon va yashil makon loyihasida 200 mingdan ortiq yurtdoshlarimiz ishtirok etishdi.